Trailer. Ne? Trailer. Trailer ile etip geldi hafta Kecha ham kelganda 2 dona, bugun ham kelyapti. Angrendagi avtomashinalar tashilyapti. Katta ehtimol bilan. Sizlarga aytganim yo'q edim. Jizzax shahridan ola aniq lokatsiyasini borsam mana ko'rsataman. Skat ochilgan xuddi Angrendagi. Endi Angren degan narsa tunchak bo'lmaydi. Bundan bu yoqqa ming raqam ajratilayotgan mijozlar diqqatiga. Mashinalaringiz Angrenga emas, Jizzaxga skat ketib keladi. Jizzaxdan treyler bo'lsa treyler, bo'lmasa perigon qilib olinib kelinadi. O'zi tushdi boshlagan ham Jizzaxga ketdi ham lekin mijozlarimiz shunchaki e'lon qilmay turgandim. Bu Angrenga qolgan statka mashinalarni olib kelinyapti. Yana bir yaxshi yangilik. Lacetti avtomat plus variantini dark mon rangi borki, to'q siyoh rang. O'sha rangiga win raqam berish ham boshlandi. Shunaqa yangiliklar.